Xitoy Sharqi Turkistonda o'limalarni yo'q qilishni kuchaytirmoqda. Turkiyada yashayotgan tijoratchi Abdurahmon Hasan apandi Xitoyning Qashqar shahridagi bir qism o'lima va ish egalarini bostirish qilmishlarini fosh qildi. Xitoy Sharqi Turkistonga tajovuz qilib kirgandan buyon Uyg'urlar ichidagi o'lima, yurt kattalari hamda ish egalarini har xil tuhmatlar bilan bostirib kelgan edi. Xitoy doiralari yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur o'limalarini, ziyolilarni va tijoratchilarni vosita tanlamay bostirishni kuchaytirmoqda. Abdurahmon Hasanning bildirishicha, Qashqar shahri Qum darvosi ko'cha boshqarmasiga tava G'aznechibek masjidining sobiq xotibi Xitoyning Urumchida ochgan atalmish Islom institutida o'qib, diniy ilmni bitirgan, Xitoyning tasdiqi bilan imom xatib kenishkisini olgan Muzaffar Qorim 2013-yil Xitoy soqchilari tomonidan sababsiz tutib ketilib, 3 yil kesilgan. 2017-yili 3 yillik vaqt to'shib qo'yib berilgan bo'lsa-mu, biroq Muzaffar Qorim oilasiga kelgan hamon Xitoy soqchilari tomonidan yana tutib ketilib, qaysi qamoqxonada ekanligi, qancha yil kesilganligi haqida hech qanday xabari bo'lmagan. Oilasidagilar soqchixona va turmalardan izdirikini qilgan bo'lsa-mu, hech qanday ma'lumot ololmagan. Egilnicha Muzaffar Qorim bilan bir qarorda Xitoy ochgan atalmish Islom institutida o'qish bitirgan o'limalarning ko'p qismi tutilib ketgan bo'lib, ularning oqibati haqida hech qanday ma'lumot yo'q ekan. İzdiriki bo'lmaganlarning yana biri Qashqar shahrida xalqga tunishliq donliq samspaz 62 yoshlik Muhammad Amin Qorim 2017-yil 5-oyda Xitoy soqchilari tomonidan sababsiz tutib ketilgan. Muhammad Amin Qorimning tuqqanlari izdirikini qilgan bo'lsa-mu, hech qanday izdirikini ololmagan. Abdurahmon Hasanning oshkorlashicha, Qashqar shahri O'stang bu yesidan Sutqaymoq ko'cha masjidining xotibi Xitoyning tasdiqi bilan imom xatib kenishkisi bor Muhammad Amin Seyit Qorim 2015-yil 11-oyda Xitoy soqchilari tomonidan sababsiz tutib ketilib, 17 yil kesilgan. 2017-yili 5-oyga kelganda Muhammad Amin Seyit Qorimga aniq bo'lmagan tuhmatlar bilan aslida kesilgan 17 yilning ustiga 7 yil qo'shib 24 yil qilgan. Shundaq yana Hetka masjidining xotibi Juma Tohir o'ldirilgandan keyin Hetka masjidiga xotib bo'lgan Abduqodir Maqsum Xitoy soqchilari tomonidan sababsiz tutib ketilib 17 yil kesilgan. Xitoy Uyg'ur muxbirlarining tuqqanlarini go'ro'ga olmoqda. 1-mart Washington Post gazetasi xabarida bildirilishicha, Xitoyning Sharqi Turkistondagi Uyg'urlarni bostirish qilmishini xalqaroga fosh qilganligi uchun Erkin Osiyo radiosining 4 Uyg'ur muxbirining Sharqi Turkistondagi tuqqanlari Xitoy tomonidan go'ro'ga elingan. Ularning biri Shohrat Hushur apandi bo'lib, uning 3 inisi 2014-yil Xitoy tomonidan tutib ketilib, 2 inisi bir mezgil o'tgandan keyin qo'yib berilgan. Biroq bir inisi Xitoyning davlat xavfsizligiga xavf yetkazish tuhmati bilan 5 yil kesilgan. 2017-yil 9-oyda ilgari qo'yib berilgan 2 inisi qayta tutilib, atalmish tarbiyalash lageriga qamalgan. Xitoy shu orqali Shohrat Hushur apandini Sharqi Turkiston xalqi beshidan kechirayotgan zulmlarni oshkorlamaslikka qismoqchi bo'lgan. Ularning yana biri muxbir Gulchehra xonim bo'lib, oilasidan 20 necha tuqqani qo'lga olingan. Erkin Osiyo radiosi muxbiri Mamatjon Jumaning 2 inisi o'tgan yili 5-oyda Xitoy soqchilari tomonidan tutib ketilib, bir inisi Urumchidagi ma'lum turmada ekan. Yana bir inisining hozirgacha izdiriki bo'lmagan. Erkin Osiyo radiosi ovoz bo'limidan Qurbonniyoz apandining inisi Xitoyning milliy kamsitish jinoyati tuhmati bilan o'tgan yili 5-oyda Xitoy soqchilari tomonidan tutib ketilib, 6 yil kesilgan. Qozog'istonlik Uyg'ur tanarkatchi oltin medal oldi. 28 fevral Qozog'iston agentliklarining xabarlarida bildirilishicha, 22 fevraldan 25 fevralgacha Avstraliyaning Melbourne shahrida gimnastika turi bo'yicha o'tkazilgan dunyo musobaqasida Qozog'istonlik Uyg'ur mohir oltin medalga erishgan. Mazkur musobaqaga Qozog'iston tantarbiya gimnastika mohirlari ichida musobaqaga qatnashgan 20 yoshlik Nariman Qurbonov ot ustidagi harakat bo'yicha o'rindigan gimnastika musobaqasida oltin medalga erishdi. Tayvan tanarkachisi Chi Kayli kumush medalga erishib, ikkinchilikni Avstraliya mohiri Kristofer Remkes 3-chi bo'lgan. Qozog'iston to'rbatlarida Nariman Qurbonov Melbourneda tarixiy g'alabani qo'lga keltirdi degan so'zlar bilan olqishlangan. Nariman Qurbonov ilgirki musobaqalarda qo'lga keltirgan natijasi yaxshi bo'lib kelgan bo'libmi uning bu qatimqi musobaqada otni mo'llaq etish harakat usuli bilan dunyo gimnastika tanarkiti sohasida yangilik yaratgan.
Xi Jinpingning taxtdan tushmaslik plani nurg'un Xitoy fuqarolarida chet elga ko'chib ketish xayoli paydo qildi. Fransiya axborot agentligining xabar qilishicha, Xitoy davlat raisi Xi Jinping asosiy qonunga tuzish kirgizib, vazifa o'tash muddatini davomli uzartish plani yakshanba kuni axborotga oshkora bo'lgandan keyin zo'r bir turkum Xitoy fuqarolarida chet davlatlarga bo'libmi Amerika bilan Kanadaga ko'chib ketish xayoli tug'ilgan. Xabar deyilishicha, mazkur xabar tarqalgandan keyingi bir necha soat ichida Xitoycha Baidu uchur ambarda ko'chmanlikka oid uchurlarning ko'rilish qitim sonida uchqandek tezlikda o'rlash bo'lgan. Amerika va Kanadaga viza ishlarini bajarishga hamkorlashadigan Global Visa nomli shirkatmo o'zlarining yaqinqi kunlarda normaldan tashqari ko'p telefon qabul qilganligini bayon qilgan. Kaliforniyada odatda Xitoylarga uy sotadigan bir uy zamin shirkatimo Xi Jinpingning taxtdan tushmaslik plani oshkorlangandan keyin Xitoy ko'chmanlarining o'zlarining ilkidagi uy zaminga bo'lgan qiziqish nisbatida favqulodda yuksalish ko'rilganligini bayqagan. Hatto Xitoy muhojirlar ishxonasining bir xodimi yaqinqi kunlardan beri o'zlariga odatdagidan ko'p telefon kelganligini oshkorlagan. Analizchilar Xi Jinpingning diktatorlik tushining ko'p sondagi Xitoy fuqarolarida Xitoy yaqin kelgusida siyosiy jihatda Mao Zedong davriga qaytishi mumkin degan andishini tug'dirganligini, shu sababdan bir qism mulkdor fuqarolarning Xitoydan qaytish ko'yiga tushganligini faraz qilishmoqda.